Yo'llar bizni manzilimiz tomon yetaklaydi. Unda harakatlanish qoidalariga amal qilsakgina ko'zlagan manzilimizga sog'-omon yetamiz. Harakat davomida esa haydovchi, yo'lovchi, piyoda hamda velosiped boshqaruvchilari ogoh bo'lishlari va yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari lozim. Aks holda esa siz u biz tasavvur qilmagan baxtsiz hodisalar yuzaga kelishi mumkin. Ko'rsatuvimizning navbatdagi sonida viloyatimiz hududida o'tgan davr mobaynida yuk avtomobillari bilan bog'liq bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisalari tahlili, ularning oqibatlari va sabablari bilan tanishishingiz mumkin. Aynan yuk avtomobillari bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining kelib chiqish sabablari tahlil etilganida shu narsa ma'lum bo'lmoqdaki, ya'ni haydovchilar tomonidan viloyatlararo yuk tashish vaqtida uzoq vaqt dam olmasdan charchoqlik alomatlari bilan rul boshqaruvida o'tirishlari va boshqaruv vaqtida uxlab qolishlari, bundan tashqari yuk avtomashinasining yuk ko'tarish imkoniyatini inobatga olmasdan belgilangan me'yordan ortiqcha yuk ortishlari, transport vositasining texnik holatiga e'tibor qaratmasliklari, asosiysi yosh tajribasiz haydovchilar tomonidan avtomobil yo'llarining davon qismida chiqishda va tushishda transport vositasining uzatmalar qutisini nazorat eta olmasliklari oqibatida sodir bo'lmoqda. Ma'lumot o'rnida aytish joizki, joriy yilning o'tgan shu davr mobaynida viloyatimiz avtomobil yo'llarida yuk avtomashinalari bilan bog'liq 22 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, ushbu hodisalarda 13 nafar fuqarolar halok bo'lgan va 19 nafar fuqarolar turli darajada tan jarohatlari olishgan. Dastlab e'tiboringizni Karov Rashidov tumani hududidan o'tuvchi M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining 976-kilometri, Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida yashovchi haydovchi boshqaruvda bo'lgan Isuzu rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotib, rulda uxlab qolishi oqibatida o'zidan oldidan yo'l chetida to'xtab turgan Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida yashovchi haydovchi boshqaruvdagi KAMAZ 53212 rusumli avtomashinasiga urilib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada KAMAZ 53212 rusumli avtomashina haydovchisi olgan tan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Jizzax viloyati Paxtakor tumani hududidan o'tgan Toshkent Termiz M39 avtomobil yo'lining 954-kilometri, Qashqadaryo viloyati G'uzor tumanida yashovchi haydovchi KAMAZ rusumli yuk avtomashinasini boshqarib borayotib, svetoforning qizil chirog'ida to'xtab turgan vaqtida Buxoro viloyati Vobkent tumanida yashovchi haydovchi boshqaruvida bo'lgan Isuzu shu yo'nalishda KAMAZ rusumli avtomashinaga kelib urilishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Ko'ngilsiz hodisa. Isuzu salonidagi yo'lovchilardan birining voqea joyida vafot etishi, yana bir yo'lovchining og'ir tan jarohati olishi bilan nihoyalandi. Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Toshkent Termiz avtomobil yo'lining 977-kilometrida, Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumani Beglanish qishlog'ida yashovchi haydovchi Hyundai Porter rusumli avtomashinasini Toshkent Termiz yo'nalishida boshqarib kelayotib, haydovchi uxlab qolib rul boshqaruvini yo'qotishi natijasida ushbu yo'nalishda yo'l chetida to'xtab turgan Sirdaryo viloyati Mirzaobod tumani Navruz mahallasida yashovchi haydovchi boshqaruvida bo'lgan Zil 130 rusumli avtomashinasining orqa tomonidan urib yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada Hyundai Porter rusumli avtomashinasidagi yo'lovchi voqea joyida vafot etgan. Zil 130 rusumli yuk avtomashinasida yo'lovchi bo'lib ketayotgan yana bir fuqaro Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Jizzax filiali jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Bevaqt o'limning sabablari nimada? Nima uchun inson o'z qo'li bilan yaratgan, og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish kerak bo'lgan transport vositalari g'ildiraklari ostida qolmoqda? Uzoq manzildan xorib kelgan haydovchi, yashash shu ekan, yana ozroq ishlab olay deb xato qilmay. Bugun topayotgan pulingiz Allohdan berilgan bebaho ne'mat, umrning oldida nima bo'libdi? Agar sizga biror korxol bo'lsa, farzandlaringizning taqdiri ne kechadi? Afsuski, ota-onalarning befarqligi oqibatida farzandlar bugun avtomashina g'ildiraklari ostida qolmoqda. Viloyatimiz hududida joriy yilning o'tgan shu davr mobaynida velosipedchilar bilan bog'liq 20 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, ushbu hodisalarda 6 nafar velosipedchi halok bo'lgan va 15 nafar velosipedchilar turli darajadagi tan jarohatlari olishgan. Aynan velosipedchilar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari tahlil etilganda, velosiped boshqaruvchilari tomonidan serqatnov avtomobil yo'llarida belgilanmagan joylardan harakatlanishlari, yo'lni kesib o'tayotgan vaqtlarda xavfsizlik choralarini ko'rmaganliklari, ya'ni harakatlanib kelayotgan transport vositalarining tezligini hisobga
olmasliklari. Tungi vaqtda harakatlanganda esa velosipedchilarda ustki kiyimlarda hamda velosipedda nur qaytarish moslamalaridan foydalanmasliklari. Eng asosiysi ota-onalar tomonidan voyaga yetmagan farzandlariga velosipeddan foydalanishga ruxsat berib, ularni nazoratsiz qoldirishlari oqibatida sodir bo'lmoqda. Qonunchilikka muvofiq velosiped odam kuchi bilan harakatlantiriladigan 2 yoki undan ortiq g'ildirakli transport vositasidir. Ma'lumot uchun, velosiped ham piyoda yoki haydovchi singari harakat ishtirokchisi hisoblanadi. Navbatdagi lavhalarimiz o'tgan davr mobaynida viloyatimiz hududida velosiped haydovchilari ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari haqida so'z yuritamiz. Zomin tumani Kattabog' ko'chasi yashovchi haydovchi Nexia 3 rusumli avtomashinasida Zomin tumani G'afur G'ulom mahallasida yashovchi 2011-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan velosiped boshqaruvchisini urib yuborib, yo'l ulov hodisasi sodir qilgan. Natijada voyaga yetmagan bola tan jarohatlari oqibatida shifoxonaga yotqizilgan. Jizzax shahar Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan 4K231 avtomobil yo'lining A sanoat zonasi yo'nalishi. Sharof Rashidov tumani Ittifoq mahallasida yashovchi haydovchi Nexia avtomashinasida velosipedda harakatlanib ketayotgan Sharof Rashidov tumani Qangliq qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi voyaga yetmagan bolani urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Ushbu yo'l ulov hodisasi oqibatida velosiped boshqaruvchisi tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. Sharof Rashidov tumani Yakka Qayrag'och mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro boshqaruvda bo'lgan Nexia rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotgan vaqtda haydovchi bilan bir yo'nalishda velosipedda harakatlanib ketayotgan Ravalliq mahallasida yashovchi voyaga yetmagan 8-sinf o'quvchisini urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir qilgan. Natijada voyaga yetmagan maktab o'quvchisi tan jarohatlari oqibatida shifoxonaga yotqizilgan. Zarbdor tumanida yashovchi fuqaro boshqaruvidagi Damas rusumli avtomashinasida Sharof Rashidov tumanida yashovchi shaxs yo'lni velosipedda kesib o'tayotgan vaqtida urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada velosiped boshqaruvchisi hamda velosiped oldi o'rindig'ida bo'lgan 2017-yilda tug'ilgan o'g'il bola olgan tan jarohatlari natijasida Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi bolalar jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, o'lim bilan bog'liq sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining aynan ikkitadan bittasi piyodani urib yuborish bilan bog'liqdir. Birgina viloyatimiz hududida joriy yilning o'tgan shu davr mobaynida piyodalar bilan bog'liq 122 ta yo'l transport hodisalari sodir etilgan bo'lib, ushbu hodisalarda 32 nafar piyoda vafot etgan va 91 nafar piyodalar turli darajada tan jarohatlari olishgan. Ushbu piyoda bilan bog'liq sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarida asosan piyodalar tomonidan yo'lning belgilanmagan joylaridan kesib o'tishlari va mast holatda belgilanmagan yo'l qismlarida harakatlanishlari oqibatida sodir bo'lmoqda. Piyodalar bilan sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarida faqatgina haydovchilarni aybdor sanash noto'g'ri. Bunda piyodalarning o'zlari ham ko'pgina hollarda sababchi bo'lib qolishadi. Olib borilayotgan tushuntirish ishlariga qaramasdan piyodalar yo'llarda harakatlanish qoidalariga amal qilmayaptilar. Buning oqibatida afsuski o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari uchrab turibdi. Piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Jizzax shahrida o'tkazilgan reyd tadbirlari o'tkazildi va afsuski, reyd davomida ko'plab piyodalar yo'l harakat qoidalariga amal qilmaslik holatlari aniqlandi. Yo'l harakat qoidalarini 19-chi maddani buzib harakatlanib kelmoqdasiz-da. Nima uchun yo'ldan o'tayotganda uyali aloqa vositasidan foydalanyapsiz? Endi qara, endi mana shu narsa sizni hayotingiz xavfsizligi uchun ayanchli holatlar keltirib chiqarishi mumkin-ku? Bu uchun Ma'muriy javobgarlik kodeksida tegishli tartibda jarimaga tortilishingizni bilasizmi? Bilmaysizmi? Sizga nisbatan ma'muriy bayon nima rasmiylashtiramiz? Hurmatli piyoda, nima uchun siz uyali aloqa vositasidan foydalanib yo'lni kesib o'tayapsiz? Yo'l ochilganidan keyin kesdim. O'zi qaytarmaydi tashqa. Sizni qoida buzarligingiz o'zingizni hayotingiz xavfsizligi uchun muhim emasmi? O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-chi moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Svetofor bordi. Mumkin-da, telefonni yechib o'tish mumkin. Aha. A bu yerda svetofor bor, to'xtaydi-da, kapolojni xohlagan mashina. Xohlagan mashina. Yuqori tezlikda kelayotgan mashina tormoz bosgan taqdirda ham to'xta olmay qolsa, qanaqa holat yuzaga keladi?
O'zingizni hayotingizni xatarga qo'yapsiz-ku. Ana, shuning bu. Sizga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiriladi. Fedora uchun yurishsa, quloq shundan foydalanish, yo'lmasa mobil qo'l telefonidan foydalanish mumkin emas, gaplashish. Siz og'rantiramiz. Siz qator talabalar siz qilgan xatoni takrorlamaslik uchun nima tavsiya bera olasiz? Bunday qilmaslik kerak. Endi qaytarilmaydi. Mana menda xatoni tushundim. Senin bir minutga vaqtingiz olamiz. Assalomu alaykum. Qachon kelib o'tamiz? Piyodalar yo'lakchasini kesib o'tayapsiz. Birinchi qoida buzarlik senin. Ikkinchisi, ya'ni mobil qo'l telefonidan foydalanib o'tayapsiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi, ya'ni 138-moddasi buzayapsiz. Ikkinchisi, yo'l harakati xavfsizligi qoidasi 19-bandi. Qo'l telefonidan foydalanish, gamlashish, ya'ni belgilangan joyni kesib o'tsiz, piyodalar yo'lakchasi taqiqlanadi. Svetoforda to'xtab turganda ham bu texnika. Texnikaniga hech kim javob bera olmaydi. Birdaniga yurib ketishi mumkin, har qanday vaziyat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Siz o'chirilgan deyapsiz. Nima uchun unda navushnik quloqingizda? Avtobusda shuni turib yurishdan oldin shuni o'chirdim-da, keyin yo'ldan o'tdim. Lekin aslida mana shu quloqchiningizni olib qo'yishingiz kerak edi. Transport vositasi tezlikda harakatlanib kelayotgan bo'lsangiz, signal berayotganda siz eshitmay qolishingiz mumkin-da. O'zingizni hayotingizni xatarga qo'yib kelayotganingizni tushundingizmi? Nafaqat o'zingizni, transport boshqaruvchisini, ota-onangizni xatarga qo'yasiz-da bu bilan. O'tib bo'ldingiz birinchi qismida. Ikkinchi qismidan ham o'tyapsiz. Birinchi qismidan o'tishingizdan oldin uyali aloqa vositangizni telefonda quloqingizga tutib o'tyapsiz-ku. Gaplashib kelayotganmidingiz? Aynan telefonda gaplashmayapsiz-ku, lekin uyali aloqa vositangiz quloqingizda. Telefon bo'lib qoldi, endi ko'tarmoqchiman. O'zingizni hayotingizni xatarga qo'yib yo'l kesib o'tayotganingizni bilyapsizmi? Nafaqat siz o'zingizni, mana yosh farzandingiz bor ekanda. O'sha siz shoshayotgan ishingiz sizni hayotingiz xavfsizligidan ustunmi? Yo'q, ustun emas. Bu endi qaytarilmaydi. Moshinamiz noto'g'ri to'xtab qoldi-da. Moshin noto'g'ri to'xtagani bilan piyodalar yo'lakchasi bor. Ana yerda piyodalar yo'lakchasi bor. Mana meniki millimetr chiqmaydi-da. Tushundik. Piyoda yurish inson salomatligi uchun ham muhim. O'zingizni hayotingizni xatarga qo'yib o'tyapsiz-da. Nafaqat o'zingizni, mana bu yerda sir qatnov yo'lda haydovchilarga ham xalaqit beryapsizlar sizlar. To'g'ri tushundik. Tezlikda kelayotgan haydovchi transport vositasi bilan bilmasa turtib varsa nima bo'ladi? Bu texnika. Piyodalar yo'lakchasida maxsus joyimizda sizlar o'tirishingiz kerak. Sizlar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 138-moddasi yo'l harakati xavfsizligi qoidasi, ya'ni 15-bandi buzayapsizlar. Hozir bu o'tadigan harakatlaringiz noto'g'ri bo'ladi. Hozir piyodalar bilan bog'liq yo'l transport vositalari shaharimiz hududida juda ko'p bo'lib ketdi. Klientim bor hozir. Qonun qoidalarini bilmaslik yoki ularni unutib qo'yish esa jazodan ozod qilinishiga asos bo'lmaydi. Chunki qonun barcha uchun barobar, unga har kim albatta rioya qilishi shart. Aks holda belgilangan tartibda jazoga tortiladi. Istagimiz manzilingiz bexatar bo'lsin. Zero yo'l qoidasi umr foydasi.